Odilbek, Odilbek, yaxshimisan? Qani, bitta kulib qo'ychi, yaxshi bo'lsang. Hay, молодец. Ertaga ertalab Konor Makgregor bilan Max Holloway urushar ekan. Qaysi biri yutadi? Kim? Kim? Yo'q. Konorda o'sha, to'g'rimi? Молодец. Konor jangga qiziqasanmi? Ha, toychog'im? Nima bo'ldi? Qo'ling og'riyapti? Oyog'ing? Bo'ldi. Тренировка qilmaysanmi? Qilamiz тренировка, iloji yo'q. Бой ko'ramiz ertaga ertalab. Ko'ramizmi бой? Ko'rmaysanmi? Чё-то kayfiyati yo'q buni. Uxlab keldingmi deymanda. Ha, toychoq? Nima qilasan? Qayerga ketasan? Hech qayerga ketmaysan. Тренировка tugaydi, keyin ketasan, xo'pmi? Menga qarab ayt, ketaman dechi. Menga qarab ayt. Nima qilasan? Ketaman. Ketmaysan, toychoq, тренировка qilishimiz kerak. Kuchli bo'lishimiz kerak. Qorinlarimizni yo'qotishimiz kerak. Ketaman. Ketmaysan. Ketaman. Ketmaysan. Bitta kulib qo'yib ketasan.